O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 20-yanvardagi Zakovat intellektual o'yinini aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan barcha tuman va shaharlarda Zakovat o'yinlari o'tkazilmoqda. Toshkent viloyati Chinoz tumanida Zakovat o'yinlarining tuman bosqichi bo'lib o'tdi. 2-sonli umumta'lim maktabi mezbonlik qilgan o'yinda 46 maktabdan 6 nafardan o'quvchilar o'zaro bellashdilar. Bu shijoatli zukko o'quvchilar o'zlarining bilimlarini sinab ko'rdilar. Bu zakovat o'yinlari bilasizmi, hurmatli prezidentimiz o'sha buyruqlari, tashabbuslari bilan bo'lib o'tmoqda ancha yildan buyon. Mana mahallalarda bo'lib o'tdi, maktablarda bo'lib o'tadi. Endi bugun mana bu o'quv yilida birinchi marotaba tuman miqyosida bo'lib o'tyapti. Endi bu o'yin o'quvchilarimizga nima beradi? Bilasizmi, shaxsan men o'zim bu o'yinni juda ham yaxshi ko'raman. Nimaga deganingizda bu o'quvchilarimizni o'sha bilimga bo'lgan qiziqishini, fanlarga bo'lgan o'sha intilishini, fanlar bo'yicha bilimini boyitishiga undaydi. Har bir fandan savollar bo'lishi mumkin, kutilmagan savollar bo'lishi mumkin. Shuning uchun zakovat qatnashchilari, o'sha komanda a'zolari har bir savolga, har bir fanda, har bir yo'nalishga, demak, savolga javob berishga tayyor bo'lish kerak. Savol-javoblar ostida kechgan keskin kurashlar natijasida 1-o'rinni 2-maktab o'quvchilari, 2-o'rinni esa 42-maktab o'quvchilari, 3-o'rinni esa 32-maktab o'quvchilari qo'lga kiritishdi. Musobaqaning har 3-la o'rin sohiblari ham viloyat bosqichiga yo'llanma olishdi. Tuman bosqichimizda xursand bo'lganligimiz, o'sha 10-ta savoldan 10-tasiga top berayotganligi, o'sha Chinoz tumanimizda ta'limga e'tibor kuchliligi, ustozlarimiz haqiqatan o'sha bilim berishi, o'quvchilarimiz o'sha bilimli ekanligidan dalolat beradi. Mana hozirgi o'sha kunda bu zakovat o'yinida bolalarimizga nima beryapti? Bolalarimiz ayniqsa o'sha kitobga qiziqish bo'ladi. Kitobni ko'proq o'qiydi. Bunaqa ko'rik-tanlovlarni biz ko'proq qilamizki, haftada tumanimizda barcha umumta'lim maktablarda seshanba kuni zakovat o'yinlari tashkil qilingan. O'shaning orqasidan bolalarni ko'proq biz kitob o'qishga majburlayapmiz. Chunki bu zakovat o'yinlarida asosan kitobdan mantiqiy savollar beriladi. Bolalarimiz qiziqqanidan bir-biridan o'tish maqsadida kitobni ko'proq tiklashadi, kitobni ko'proq o'qiydi. Bunday zakovat o'yinlari o'sib kelayotgan yosh avlodni bilimli, shijoatli, har taraflama intellektual salohiyatli bo'lishni ta'minlashga eng katta omillardan biri bo'lib xizmat qiladi. Bu esa ertamiz ishonchli qo'llarda ekanligidan dalolat beradi.